Farqi sizlar boshladi videoni. Sizlar bilan klipsni o'zim. Ya'ni videoni boshladi, ikki marta aytdim mayli. Do'stlar, men shaharga ketgandim. Yep, maktabmi? Maktab. Maktab ekan, 8-maktab do'stlar. 8-maktabda o'qiganlar bormi? Lekin men 8-maktabda o'qimayman. Men maktabni ham o'tirib olmayman, o'zi ancha bo'ldi. Kompyuter. What? Bu kimni uyi o'zi, men o'zi kirib ketaman do'stlar. Merda aytib qo'yar keldim deb. Mer, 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 mer. Do'stlar, zo'r desam cho'tkiyman nima? Kimni uyi endi? Manyakni uyi. Mayli, kimdir o'yini mashina qilib ketibdi do'stlar. Men shaharda 10 kunda ketuvdim. Shu qishloqda yangilar keldi. Jumaboy. Jumaboy kim bilmadim. Ey Jumaboy, tuzukmisan? Jigar, 2 yildan beri gaplashmaymiz. Ha, tuzukman. Kelaymiz, tuzukmisan sen ham? Ha, men meni oldida keluvdim. Sen ham gaplashsanmi? Qani yurib turing desam, yo'q deb turib, mana gaplashibdi manda. Ha, короче, men qayeribsiz? Xayriyati. 67 yoshman-ku. Cho'tki, mo'tki. 63 yoshman. Men shahardan keldim. Shahardan keldingmi? Qaytib ketibdiman men. Bo'pti. Hazillashma, haliyam hazillaring tugamabdi. Do'stlar, uzr. Men sizlarga narsamni ko'rsatam. Qishloq mana shunaqa bo'ladi do'stlar, mana shu o'yinimiz. Bu mening yo'lim. Ya, oppoq ko'rsatdi. Sen qayerga chiqib ketding? Ha, men o'yinimizdan chiqib ketibman. Qayerga chiqib ketding? Men o'zi narsa-ku, men ikki shunda yashasam, saboqa. O'zingiz shala bo'lib ketdi. Xo'p, narsa o'g'lar. Xo'sh, Jumaboy. Chiqdi. Ha, sen 6ta ol, mayli. Mana 6ta oldim. Rahmat, mer. Xo'p, arzimadi. Tezroq merni xotinini topib, undan o'ylashim kerak, bilasizlar, u boshqa yigit bilan yurgan. Do'stlar, bo'ldi, mana uydan chiqib ketibdiman. Merni xotinini telefon qilish kerak, lekin telefonim yo'qda. Hozir ko'p ketuvdim, haliyam yo'q telefonim. Mana merni xotini. Yo'q, yo'q, emas merni xotini. Uf, do'stlar, xalaqit bermamiz do'stlar. Qani endi merni xotini yo'qotib qo'yma. Qishloqda ketganmisi kerak. Voy, qishloqdan nimaga ketish kerak u? Salom. Salom. U qishloqdan ketmasligi kerak do'stlar. Biz undan narsalar o'g'madi hali. U ham o'g'madi. O'yinni sotib ketgandim. Bilmayman kelim nima qilishni. Nima qilaman? Yem keldimi? Toshtomot tuzumsa? Jigar tuzumsan? Mana endi ko'rdi, endi jigar deydi aslida. Короче, meni xotinimga telefon qilmasam, kelmadi bo'lmasa do'stlar. Aylo, merni xotini. Ha. Meni bitta oy topib bermasam, merda aytaman, короче. Ha, vash chakanaga olsa ekan. Hozir do'stlar, men Telegramdan gaplashibdiman. Sizlarda ko'rinmabdi, telefonim yo'q bo'lsa uzr. Sizlarda ko'rinmabdi. Mana shumi? Ha, mana shu. Bo'ldi, Telegramdan chiqib o'chira telefonni. O'zing turibsan-ku bu o'yin ichida, jinni. O'zim turibman-da. Chiq o'yindan. Lekin bu qadrdon o'yinmidi? Seni o'yin emas bu. Meni o'yin endi bugundan. Chiq debdiman, Chiq debdiman, o'ldirib qo'yaman, Ne? Xotini. Chiqmaman. Chiqmasanmi? Baribir chiqasan. Chiqo, chiq o'yindan. Bo'ldi, chiqardim sizlar. Bor, yo'qol. Bu qayerda o'yin bu? Nimaga aytib beraman? Yo'qman, qo'lini ber. Hozir chiqaman. Chiq tezroq, Allohcha o'zi chiqaman deb. Chiqmadim. Bor, yo'qol. Eshigimni yopib qo'ymasam, mana ketdi. Mana ketdi, do'stlar. Eshigimni yopib. Bugunlar bu uy meniki. Ух ты, suv bor ekan, do'stlar. Ya, nima bitta. Hop, edi muzlatilgan go'shtlar. Hop, ikkitani yotoq, lekin man o'zim kompyuterga qarach. Hammaga salom. Biz hop Podjakda jotin topdi. Iltimos, ayda bormadim. O'sha kuni olasizlar, aytib qo'ya bormadi. Klip sa bormay qo'ting chiqib turadi lekin. Bor yoqqa chiqar. Suyga chiqib turadi. Oho, огород lardan qilib ketibdilar. Meni xotinim. Aylo, mer. Ey, meni xotini. Yig'lama, chichiqo. Hamma o'yin oldim. Kataksirlar qayda? Meni. Ha, bilmadim. Bor yoqqa o'chiradi telefonni. Bo'ldi, o'chirdim. Hamma yaxshi yetib tursin, do'stlar. Ovqatlarni ko'rib yoqimli ishtaha. Meni ham yoqimli ishtaha. Yevolar go'shtimni. Oh, muzdasi bor, do'stlar. Yaqinda холодильник olibdi meni xotini ham. Uxla. Oppa, belim, tamam deydi, sizlar ham aytasizlar, to'g'risi. Sen nimaga uyimni kirayapsan, chichiqo? Suvda chola. Ya bu kola ekan, mana bu. Fanta. Oh, mazza, do'stlar. Izzatni. Daraxt cho'kib kelib, narsa balaqlarni pishirib yeyman, do'stlar. Daraxtim bekor yo'qda, mashina pishirib ololmayman. Do'stlar, uzr, sal qotibdi. Beni yop, beni och. Xo'p, qo'yon go'shti yeymiz bugun, foydali. Buni qo'yib, do'stlar, tezroq to'lsaydi. Yaxshiyam tez bo'lar ekan. O ertalabki nonushtamni. Bo'ldi. Kompyuter video ko'rib o'tiraman. Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan juma videomizni boshladim. Ya tosh talab. Bugun 50 ta izobor olishga harakat qilaman. Izobor narsadan toshtalmat. Toshtalmat. Ikkovimiz o'n bo'lib qolibdilar. Ey, narsalarimni nerga olib borib beray? Nerda emas narsa. O'zi joti bor-ku. Bularni olsam neslab. Buni hammasini tashlab kelsam neslab. Xo'p, like, obuna bo'lsangiz, mana bu video, bu xuddi mana shunaqa video. Uzr. Xuddi mana shunaqa video oluvdim. 16 minutlik bo'lib qolibdi, qo'ya olmadim. Undan narsa Shadow Marina berdi. Uzoqdan aram keluvdilar ular ham. Hozir ketdilar yana, o'zlari video olibdilar, shu yerda bilmadim yana. Xo'p, narsalarimni qo'yib qo'yaman deb. Ye, nega loy? Mayli, biz qo'ya loyda. Do'stlar, bir qishlog'imizda dilbar kelibdi. Nomerini so'rab beramisizlar? Boydoqlar bormi, ey? Boydoqlar bormisizlar? So'rab beraman, yoki boydoqlar demisizlar? Ko'tqichi yopdim ekan. Ha, chiqdi. Mu, mu deb gapirma. Rus tilini bilaman, do'stlar, bir yil o'qiganman. Учитель bilan gaplashaman. Salom, учитель. Ko'rsizlarmi, bilaman gaplashishni. Ey, maktabga kirib ketibman, do'stlar, bilmasda. Ularni xotini ustoz ekan, do'stlar. Bu ikkita bufetchi bo'lsa kerak. Qo'chi. Qo'ch. Rosa o'g'lami? Buni o'yinni g'ayta bilmayman. Eshitib olmasdimi? Lobar, dilbar, dilbari dilbar. Men xiyonatchi. Men xiyonatchi desam, men xiyonatchi emas. Lobarni sotganmanmi men o'yin hali, a? Ha, yo'q, navbatda sotmadim, boshqa internetdan oldim. No, sot. Xun, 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 chiq, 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 chiq. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Naro sora shera. Aytdiga kirgan kishi nima dedi? Sen bilmasammi, yana Meni bitta opam ekan. Shunda bir yoqdan ichmani kirsa, lekin o'ldiradi. Manyak o'ldirib ketdi. Boshqa jetillarni ham o'ldiraman man o'yinda. Ha, sen bekor yo'qlasan shunda. Shaharda ketavering 10 kunda. Do'stlar, mashina qiynatib o'tiribdi, qo'llarni qarama. Do'stlar, siz sen nima qilsa deydi, ey. Ha, endi manyak aytdi. Ey, do'stlar, buni qarama. Narsalarni tashlab kelar. Tosh o'yinni topolmabdi manda, qiyin bo'libdi do'stlar. Qaysi tarafligini avval xarita. Tashlab uxlaman mingmarta do'stlar. O'ta yo'da manyak o'ldirib ketishi mumkin, lekin mayli. Meni yomon uyqum ketdi do'stlar. Man uxlaman. Uyqum kelibdi. Shamni chichadan to'g'ri, mayli, hepsi o'ldiraman bugun. Keyin o'ldiraman. Kompyuterda nima bor? Manyakni joni topildi. Men hozir qishloqda aylanib yuraman, iltimos, manyak o'rta bo'lsa meni o'ldirasiz, iltimos. Manyakni shuni o'ldiraman. Yo'q, ketibdi. Shuni o'g'lim. Ishi yo'q, o'zimni pichog'im yo'q lekin. Yo'q. Qani, qani haligi o'tin. Yo'q. Mana shekan. Mana biz, mana o'ldirdim. Endi bilib qoladi. Manyak qishlog'imizga keldi, Klips turib tur. Qanasan, Klips, manyak qishlog'imizga keldi. Qoch, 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 qoch. Yaxshi, Klips uncha eshitmabdi, Klips. Endi jitalla ko'ribdi, Klips sal eshitmabdi. Nima bo'libdi? Nima desa jital. Yo'q, bo'lib qochishi oson. Mashina o'ldirgan safar tang'ilotdi. Mana jital. Birdan ko'raman seni hali. Neri desa bitta chiqsa bo'ladi bir. Mana o'rtoq. Salom demadi lekin ana o'ldiraman bugun. Opa, bo'ldi, yetadi. Ko'p ko'rmasligi kerak man o'ldirishim. Militsiyalar ham ko'payibdi bordi sari. Iya. Yetilla boradi. Buni ham o'ldirib olsam bo'ldi, baxtga. Yo'q. Nima yo'q, o'lasan, qarach. Yo'q, yo'q, yo'q. Qornim og'ribdi, oyoqlarim. Ay. Ya kim keldi? Ovozingni o'chir. Ya manyak. Men seni bugun o'ldiraman. Yo'q, qo'y. Mana senga. Mana. Mana. Yo'q, bo'ldi, to'xta, iltimos. Ay. Mazangni qochiraman. Men seni o'ldiraman. Yo'q, bo'ldi. Xo'pmi? Ah, bo'ldi, iltimos, manyak. Pichog'im yo'q, yo'qda. Men seni baribir o'ldiraman. Bo'pti, do'stlar, shu bilan videoyim tugadi.